20 ga kirgan bola sal ko'cha-ko'yga ahli yetib qoldi, pul topishga ahli yetib qoldi-da, dada, mana qilib mo biznes qilaylik deydi. Bolam qo'y deydi. Mana qilaylik, bolam qo'y deydi. Xullas onasiga kelib aytadi, dadam hech narsaga ahli yetmaydi deydi. Yuragi ham yo'q, farosati ham yo'q deydi. 30 ga kiradi hali yigit. 30 ga kirib 10 yil yana oshcha yashadi-da. Dadasini aytgan ba'zi narsalarni hayotda ko'rishni boshladi. Dadam ham ahli yetar ekan bu narsalarga deydi. Endi 40 ga kiradi bu yigit. 20 yil yashadi. 20 yoshidan keyin. Qarasa dadasini hamma aytgan gaplari to'g'ri chiqdi. Dadam hamma yo'qni bilar ekan deganda dadasi o'lib qolgan bo'lar ekan. Alloh taolo senga birodar aql degan ne'matni ato qildi. Jinni qilib qo'ymadi, es pas qilmadi. Bu ham ne'matmi? Ruhiy xasta odamlar kasalxonasi. Borib ko'ring-da. Qarasangiz jasadi, shakli tuppa-tuzuk odamlar. Ko'rsang es pas demaysan. Lekin Alloh taolo mana shu esini past qilib qo'ygan. Nima? Alloh qodir emasmidi uni esini o'rnida qilib qo'yishlikka? Qodir edi. Lekin sinov uchun shunday qildi. Sen bo'lsa pul yo'q, pul yo'q deb yuribsan. Qancha pul bo'lsa yetadi deb o'ylaysan, birodar? Qancha bo'lsa yetadi? Rasululloh aytganlar, insonga bir vodiy oltin berilsa, yana bir vodiyni orzu qiladi. Insonni ko'zini tuproq to'lg'izadi.